Assalomu alaykum birodarlar. Mana biz hozir Yangiyo'l tumani Iqtisoq mahallasida joylashgan Imom Azam masjidiga keldik. Masjidimizni ko'rib turibsizlar. Hozirda qurilish ishlari to'xtab qolgan, sababi mablag' yetishmovchiligi. Shu darajaga kelguncha aholi o'zi birdamlikda qo'ldan kelgancha harakat qilishdi. To'xtab qolgan sabablardan yana bittasi ustalarimizdan juda katta summada qarzdorlik bor ekan. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, hali masjidimiz ancha remont talab. Yerlarni tekislab, asfalt qilib, tepasiga naves qilish kerak ekan. Yana bitta muammolardan bittasi hali tahoratxonasi yo'q ekan. Tahoratxona ham qurish kerak ekan. Savob qilish niyatida, ehson qilish niyatida bo'lgan insonlarimiz uchun yordamga chaqirib qolamiz. Karta raqamlarini qoldiramiz. Masjidimizning xodimlarini telefon nomerlarini ham qoldiramiz. Yana qo'shimcha ma'lumotlarni bemalol olsangiz bo'ladi. Ha, yana bitta muammolardan bittasi bu yerda bitgan joyimizda hozircha namoz o'qishyapti, o'tgan lustra kerak ekan, konditsionerlarni qo'yishimiz kerak ekan. Ehson qilmoqchi bo'lgan do'stlar, birodarlar, savob ilinjida bo'lgan insonlar, agar qo'lingizda mablag' yetishmovchiligi o'zingizda ham bo'lsa, qo'ldan kelgancha shu videoni do'stingizga qancha ko'p insonga tarqatsa, o'shalarning savobiga biz ham sherik bo'lib qolgan bo'lardik. Zero ehsonning mukofoti ehsondir.